Assalomu alaykum hammaga. Mana xudo xolasa chillerlarni tushirib oldik. Katta agregatimiz ham, kichkina agregatimiz ham ishlayapti. Baliyalar to'g'irladik. Montaj qildik. Bosh rollarda aybini kim topdi? Mana shu bola topdi, mana shu bola. Baribir legenda bo'ladi aka. Sizlar nomer oling. Shunday. 96 kilovatlik chiller ishlayapti mana. Ventilyatorlari ham ishlayapti. Ekologik. Sinasi ishlayapti. Muzli. Sovuq ichasizmi aka? Sovuq suv ichasizmi? Sekkina. Mana iliqroq suv kelyapti. Mana bunisidan muzda suv chiqyapti. Odam ushlasa ham ozgina turibdi. Sirkulyatsiya nasos bor. Nasos pastdan suvni tortib oladida, bunga haydaydi. Keyin bundan kirib, ichkarida muzlar buni chiqib ketadi. Mana o'zi ustlari ham terilab qolgan. Xarob bo'lib qolgan. Buni ko'proq muz o'tyapti, kattaroq agregat bo'lgani uchun sal terilab ketgan. Bu yog'i maktabni liniyasiga ulanib ketgan. Mana maktab. Bu tomoni ikki etажga, bu tomoni bir etaj. Sport zallari bor, narabgina korpuslari bor. Hammasi tortilgan. Menimcha bu yerda ikkita bino tortilgan. Mana bu yerda katta yo'lni bor. Katta yo'lni liniyasiga ulab o'rnatyapti. Hozir gradus ko'ramiz. Tabloni. Temperaturasi 28 gradus ko'rsatyapti. Gradus ko'rinmaydi. Bo'lmasa. Kasi radiatorni issiq bo'lib turibdi. Xolos. Ishlab bitirib oldik. Rahmat bo'lsin. Chotki. Sovuch. Mana Abduhalim. Chotki. Ishlashlari ham zakonniy. Mana gradus temperaturalari. Yomon ham sovuq haydayapti. Bitta konditsionerchalik haydayapti-da, bemalol. Вообще-то ma'ruza. Ichkaridagi radiatorda, chillerda ichkaridagi radiator. Fanklor deymi, shunaqa. Bu qishiga issiq havo haydaveradi, yoziga sovuq havo haydaveradi. Bunaqadan yana ko'p qo'yilgan, ikkita uchta qo'yilgan. 4 ta qo'yilgan ekan. Mana. Eng yaxshi ko'rgan xonamiz bu. Maktabda eng yaxshi ko'rgan xonamiz. Lekin kutubxona bu yerda qo'shib qo'yib o'tirib kitob o'qisa, odam charchamaydi, mazza qilib qo'yadi, xudo xolasa. Xudo xolasa ishladi mana agregatlarimiz. Sovuq havo haydayapti. Gradusda.